Joriy yilgi ilm-ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish deb nom berganimiz bejiz emas. Nimalarga erishdik degan savol hammamizni qiynash kerak. Hudud rahbarlari, rayonda, shaharda hokimlar raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha nimalarga e'tibor qildi? Raqamlashtirish bilan shug'ullanmasdan rivojlantirish mumkin emasligini, busiz kelajagimiz yo'qligini tushunib yetishlaring kerak. Tushunadigan odamda o'zi yo'q. Ayniqsa rayonda, shaharda. Shuning uchun bir hafta muddatda tuman va shahar hokimlari bir oyda kamida 2-3 kun faqat raqamlashtirish bilan shaxsan shug'ullanishi haqida qaror qabul qilasizlar. Hech kim shug'ullanmayapti, o'zini qiynamayapti, o'qimayapti, o'rganmayapti. IT parklar qurganga bormayapti hokimlar. Keskin o'zgarish qilmasak, hozirgi aytgan gaplarimiz natija bermaydi. Bu o'zgarishlarni fuqarolarimiz qanday sezadi? Avvalambor byurokratiya, korrupsiya kamaygandan sezadi. Davlat xizmatlari ko'rsatish tezlashadi va sifat o'zgaradi. Tarmoq va hudud rahbarlarining faoliyatida raqamlashtirish qay darajada yo'lga qo'yilgan asosda baho beriladi hamda yaxshi natija ko'rsatgan rahbarlarga 30%gacha ustama joriy qilinadi. Nimalarga biz e'tibor qilishimiz kerak? Ayniqsa joriy yil yakuniga qadar 14 ta va kelgusi yil 1-choragida yana 14 ta tumanda odamlar eng ko'p to'qinash kelayotgan sohalar, xususan sog'liqni saqlash, kadastr, ijtimoiy himoya, qishloq xo'jaligi, ta'lim yo'nalishlarini raqamlashtirish bo'yicha jami 239 ta loyiha amalga oshiriladi. Misol uchun elektron poliklinika tizimini joriy qilish orqali qog'oz hujjatlar 40%ga, ortiqcha navbat kutish 60%ga qisqaradi. Bu zamonda talabi, biz ancha orqada qolib ketamiz agar mana shu mana aytgan masalalarga juda katta e'tibor berilmas ekan, natija bo'lmaydi.